9 yarim sanayman degani telefon qilsammi? Do'stlar, telefon qilasizlar. Ye, buni nima qildingiz aka? Shey, tuning qilingan Rossetti Cruz. O'ta go'zal mashinani, go'zal rangli bor ekan, do'stlar. Kia Stinger. Bozor nisbini qildi. Ochig'ini aytaman, puli borlar ko'ryapti. Yaqinlashtirsak sotamiz. Sayyotachilar kommentariyani bangillatyapsizlar. Tanjoninglar sog' bo'lsin. Taqal yana 7 deyaptilar, do'stlar. Barakot ustidan telefon qilinglar, 7 dan o'tib berasiz, aka. Ha? O'sha bitta akamiz kommentariy yozgan ekanlar. Old kaputlarni ham ko'rsatib yuboring deganlar uchun. Bozor nisbini qildi, aka, sir bo'lmasa. 6 qildi, bermadingiz. 6 mingdan ustiga yursa gaplashamiz, xudo xolasa. Ali akadan pul olganim yo'q, prosta mana motorni sizlarga bittasiz. Akam so'zadilar do'stlar. Bo'lyapti bugun qandaydir obunachilar, ketmonimiz ichmayapti. Arifari o'ldirib qo'ymoqdingmi ekan? Prado so'ragan pullar obunachilarim bor. Yashilarga sotaylik buni. Bularni sizlar yengilcha qilinglar, bittalik. Mana o'zbek zabon, barakalla o'g'lim, barakalla. Mana qo'l bering. 19 atrofida puli bor, telefon qilsinmi, kelishib olamizmi? 19500 bo'lsa gapiring. 19500 ga akam beradilar do'stlar. Sergeli mashina bozorida universal kuzovli mashina ham bormi deb yozib qo'yibdilar. Aka, universal emas, mana sizga liftbek. Assalomu alaykum, qadrdonlar, omonmisizlar, tanijoninglar sog'mi? Sizni qo'llab-quvvatlab turgan akalar, yuraydasizlar. Boshidan aytib ber. Kommentariyalar hammasini o'qiyapman, ochig'ini aytsam, javob yoza olmayotgan bo'lishi mumkin. Ko'zoynak kish izoh berib ketaman har doimgide. To'g'risi, quyosh nuri basharani tarashtirmaslik uchun taqib oldim. Xo'p, do'stlar, xudo xolasa bugun sizlarga ancha-muncha yangiliklar bor ekan. Mobilografimizdan kechga qolganlar bir qator aylanib chiqdim men bozorda. Yangiliklar bor. Arzonlardan so'raganlar va o'tgan safar Merslardan ko'pgina chiqargan ko'pchilik kommentariyada qo'llab-quvvatlasizlar. Alloh tanjonlaringizni sog' qilsin. Bugun yana aytib o'tganmiz, shu Prado chakiga o'tamiz. O'tgan hafta ham bordik akamiz. Muborak umra safariga ketgan ekanlar, shuning uchun anaqa qilolmadik. Ya'ni video ololmadik, nimaki aka o'zlari tushar ekanlar. Xo'p, bugungi videoroligimizda sizlar bilan mashina zapisini ham bosib beray, nima deding? Bu zapisini bosib berdim, shunda yozmagan bo'lsa foydalanib olsa bo'ladi. Xo'p, bugungi videoda sizlar bilan Arzon Cruz bor ekan do'stlar, Lacetti Cruz. Juda ham chiroyli mashina. 2009-yil 250 ming yurgan narsa ekan, 7800 dollardan ozroq o'tib beraman deyaptilar. Endi kelasiyalarni so'ragan akam o'zimdan ana qilasiz dedilar. Mana bitta salonlarini ko'ringlarchi. Avtomat korobka. Mashinani doim syomka qilyatib, sizlarga ko'rsatib aytaman. Ishqi bo'lsa juda ham ko'p bu mashinani. Endi ko'rinish jihatdanmi, boshqadanmi? Ishqi bo'lsa so'ragan ana qala ko'p. Tarpetga chexoli ham bor ekan. Zapaskasi bormi buni? Zapaskasi bor. Gaspas qo'yilmadi, adashmasam yo'q. Teshilmagan ekan, gaz qo'yilmadi. Kraskasi qanaqa aka? Petnosi bor, bir qarich. Bir qarich petnosi bor deyaptilar. Endi bir qator ko'rsatib olasizlar, do'stlar. Bu narsani doim videoroliklarimda aytayapman, ya'ni sizlar anaqa qilinglar. Egalaridan eshitgan narsamni aytayapmanmi? Misol uchun bir qator tekshirtirib olsanglar, hech qaysi avtomobilni egasi ham qarshi bo'lmaydi bu narsaga. Nimaki sizlar pul sanayapsizlar. Shuning uchun telefon qilib sizga ko'rsatasizlar. 99li 937 9007 7800 da o't beradigan joyi ham bor ekan inshaalloh. Xo'p, ko'rib boramiz. Mashinani bitta qo'yaym. Aka, sizlardanmi bu? E'longa beraylikmi? Mana yili nechchi buni? Mana ko'zoynak yechib oladigan joyi ham keldi. Nechchi? Salomatmisiz? 2009-yil Hyundai. Pulini nechta pul? Pulini oldindan so'rayman. 10,5 ming kam bor. Probegi qancha bu? 156 ming probegda do'stlar mashina. Kraskasi toza. Kraskasi toza avtomat. Bitta qo'l minilgan. O, salonlar juda chiroyli ekan. Va buni Hyundai Avante bu 2009-yil uylangan bo'lsam 2008-2009larda hali qoralari Zaxga chiqardi buni hali. Zax mashina deyilardi. 1.6 motor, motorda hadavoyda korobka chiqimi yo'q. Xudo xolasa chiqimi yo'q mashina ekan. Pulini 10,5 so'rayaptilar, kamini qilib beradilar. Bir bermaganingiz ham bo'ldimi bozorda, bir savdo ko'rdimi? Endi olib chiqdik. Xudo xolasa barter marter variant nasiya. Nima qilamiz? Faqat naqd pul bilanmi? Naqd pul bilan aka, endi 2-3 ming yetmay qolsa bir 10-15 ming ajdaniya qilib beramiz-a dokumentgacha.
Do'stlar telefon qilasizlar, nomerni aytib beramiz. 99-lik. 99-lik. 77-27-27 raqamlariga telefon qilsanglar, bu narsani ishinglar bitadi. 9.5 sanayman degani telefon qilsammi? Do'stlar telefon qilasizlar, ishlayman bitadi. Lekin mashina starali ekan. Xudo xolasa yoqadigan holatda. Akalar, buni ham e'longa qo'yaylikmi? YouTube'ga? Bo'ldi, akamga shart bas ekan orqada. Bu tomonda yangiliklar bor, o'zi ko'rsataman do'stlar sizlarga. Xudo xolasa. Toyota'dan so'raganlar bor, mana shu Toyota'ni ham bir ko'raylikchi. Buni menimcha egalari yo'q shekilli. Egasi yo'q. Orqalarda spoilerlari bor. Toyota Corolla. Toyota Yaris chiqqan bitta, o'ta tiniq, hozir ko'rdim uni. Buni ham ko'rsatib o'taman sizlarga. Hyundai Starix so'ragan akalarimiz bor, bu narsalarimiz. Ularni ham ko'rsatib o'tamiz inshaalloh. Kirus sizdanmanki? Va alaykum assalom, salomatmisiz aka? Kayfiyatlar yaxshi. Ye, buni nima qildingiz aka? Shey, tuning qilingan Rossetti Cruz. Yili necha aka? 2009. 9-yil. Qancha so'rayapsiz? 7.5ga so'rayapman. 7.5 so'ralyapti. Kelishadigan joyi bor. Kraska pitno. Kraska tonnapas 50% detalda bor. Aha. Takizi o'zi nima qilingan? Tuning o'zi kirgan mashinada bu. Ha, tuning qilingan mashina ekan. Yurishtirishlari yaxshimi? Motor hadavoy. 1.8 motor baquvvat. Motor baquvvat. Gaz pas qo'yildimi? Gaz yo'q, gaz yurmayapti mashina. Mashina benzinda, benzinda, lekin monitorlarni ham qo'yib boplas. Bozor nisbil qildi. Ochig'ini aytaman, puli borlar ko'ryapti aka. Yaqinlashtirsak sotamiz. 6.5 qilishdagi sal to'g'ri kelmaydi. 6.5 ga to'g'ri kelmaydi. Ya'ni 7. Taqal yana 7 deyaptilar do'stlar. Barakot ustidan telefon qilinglar, 7 dan o'tib berasiz aka. Ha? Hoziroq yo'lini qilib beradilar. Telefon raqam qoldirib qo'yamiz. 99-lik. 409-84-95 raqamlariga telefon qilasizlar aka. Bozoringiz bersin, charchamang, salomat bo'ling. Bu mesti ko'rsatganmiz do'stlar, bu yerda bitta Toyota bor ekan. Toyotachilar kommentariya bangalatyapsizlar, tanjoninglar sog' bo'lsin. Aka, bu Toyota'ni YouTube'ga qo'yamizmi? Xizmatimiz bepul. Eshikni ochilishini qaranglar. Qo'yaramizmi? Yili necha buni? Yili 2007 aka. 2007. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Salomatmisiz? Kayfiyatlar yaxshi? Charchashlar yo'qmi? 2007. Gap bo'lishi mumkin emas. Bu eshikni ochilishi ham shu mazza qildim, bor. Yuk yuri kelib o'tirsa ham biladigan ekan. Bismillah, bitta o'tirib ko'ray shu mashinaga. O, derivyanni qilib, mana qalar qilingan salon. Test monitor qo'yishibdi bunga. Lekin chexollar o'ta boshqacha. Pulni qancha so'rayapsiz? Pulni 10 mingga berib yuboramiz aka. 10 mingga berib yuboramiz. Kamaraqa berasiz aka? 10 mingga ochig'ini aytsam, biz obunachilar hali bozorda ko'rib yurgan obunachilarda so'rashadi. Kelishtirib yo'li bilan qilib berasiz. Kelishtirib ozgina o'tsa bo'ladi. Ozroq o'tsa bo'ladi. Kraska pitno. Kraskasi bor, o'tibdi bor. Kraskasi bor. Motor hadavoylari tinchmi? Motor. Motor qismini bitta ko'rsatib beraylik, bitta kommentariya yozishgan ekan. Motorlarni ham bir qator ko'rsating, ichlarini ko'raylik, ya'ni holat qanaqa deganlar uchun. Motor ham necha endi bunda? Bunda 2.4 bo'ladi. 2.4 bo'ladi. Holati yaxshi hozir. Yoqilg rasxod qancha qiladi? O'rtacha. Приблизительно aytaverasiz, misol. Buni benzin rasxodi. Ha, albatta. 10 atrofiga. 10 atrofida yoqilg rasxod qiladi mana sizlar uchun. Telefon nomer qoldirib qo'yamiz do'stim. Bo'ldi, aka, 90-lik. 90-lik? 189. Aha. 89 34. 189 89 34 ga telefon qilasizlar, barakot uzdan ol deydinglar, akam xudo xolasi yo'lini qilib beradilar. Bozorni bersin, charchamang do'stim. Do'stlarimiz uchun o'tgan hafta shu avtomobilda obzorini chiqaruvdik. Telefon raqamini og'zaki qoldirmagan ekanmiz. Aka, sizlardanmidi bu? Yela yurgani pulini aytib yuborsiz, ko'rsatib yuboring. Telefon nomeringizni aytmayapman-da, aka, o'zimga telefon qilishdi. 20-yil. 20-yil. Bu nima? O'ziniki? 139500. Probegda pulini. Kelishgan bo'lsa, necha skidka tushgan bo'lsa ayting. 14000 so'ralgan. 13.5 taqalgan ekan do'stlar. Bu mashinani ko'rsatganim uchun ana qilmadim. Asosiysi telefon raqam 91li 562 7007, 98li 777 5050, 94li 121 52 ana sizlar. 3 ta raqam qoldirdim. Behijolat telefon qilasizlar. Kraskasi toza edi aka buni. Old kapotdan, old kapotda kraskasi bor. Mana men sizlarga aytgan Toyota Yaris chiqilib egalari shetda o'sindi. O't ko'rdilaymi?
egalari yo'q. Men ki mahallada buni o'zim rosa ko'rdim. Mashina svejiy ekan. Agar anaqa bo'lsa, qaytishimizga aka to'g'ri kelsalar, narx 9.5 menida, telefon raqami bo'lsa qoldirib beraman shuni. Xo'p, 97-206-48-88 ga telefon qilasizlar. Agar qiziqqanlar bo'lsa, mashina 213 ming pravegda 2007 yilida adashmayotgan bo'lsa. 2007 yilida mashina. Endi egalari bo'lganlarida ancha-ancha ma'lumotlarni berardi sizlarga. Egalari yo'q ekan, afsus. Toyota Yaris'ni bunisini ko'rsatib o'raylikmi? 2007 yil. Sizlardanmi aka bu? YouTube'ga e'longa qo'ysak bo'ladimi? Bo'ldi, bo'ldi aka. Bozorini bersin, charchamanglar. Endi hamma har xil tushunadi, masalan, qo'yilgan deganda YouTube'da bitta kanal bor deb o'ylashadi, men bilmayman xullas. Aka, assalomu alaykum. YouTube'ga video olyapti-ku, aka, qo'shib yuboraylikmi buni ham? Ha? Yili nechchi edi? 2003-chi yil ekan, 2003-chi yil. Hali Avantada eslagan narsam, shu 2009-larda Zaxga chiqadigan mashina edi bu ham. 334 ming pravegi. 334 ming pravegda 7 ming narximi? Narxi 7 mingmi? 7 mingdan kelishtirib beriladi. Bu ham lekin bir boshqacha ishlangan mashina. Hozirgi san'atani ko'rsa bo'ladi lekin aynan orqa qismida hozirgi misol oxirgi 2021, 22, 23 dagi san'atani figurasi bor qismi. Agar qo'shilganlar bo'lsa kommentariyada yozib qoldiringlar. Motor obyomi necha ming? 2. 2 lik ya. Yoqilg'i rasxod qanaqa oldini ham tochasiz shuni endi. Yoqilg'i rasxod 10 ta, yoqilg'i rasxod 10 ta. Bilamiz, o'sha eski mashina buni oldini ocha olmayman men, bor. Ana ocha olmayman. Mashina mashina ochilamidi o'zi aslida? Faqat orsam ochiladimi? Aytdim ochdim. Ey, ochaldim, ey, uddaladik. Mana sizlarga motor. O'sha bitta akamiz kommentariy yozgan ekanlar. Old kaputlarni ham ko'rsatib yuboring deganlar uchun. Motor hadavoy chiqimlari yo'qmi? O'zingiz mindingizmi tirikchilikdanmi sizga aka? O'zingiz mingan mashinangiz. Bozor nechta pul qildi aka, sir bo'lmasa? Bozor 6 qildi, bermadingiz. 6 mingdan ustiga yursa gaplashamiz, xudo xolasa. 6 mingdan ozroq qo'shasizlar, gaplashasizlar do'stlar. Kraskalar qanaqa? Kraska yer berdi, petno bor. Petnolari bor, yurishtirishlari yaxshi. Inamar kaminaydi yollayapti, savol beraman-da ko'pincha aka. Ya'ni buni zapchasidan muammo bo'lmaydimi aka? Yo'q, zapchasi. Zapchaslari bor, misolchalik ruschasiga aytadi, kunlik zapchaslar deydi. Undan narsalarda hamma narsalari bor, muammo yo'q. Do'stlar, mana sizlarga bitta ma'lumot. Xo'p, telefon raqamimiz 99998-9562. Shu raqamga telefon qilasizlar. Xo'p, buni sizlar ichlarini ham qator ko'rgan bo'lding. Mana sizlarga pul orzon Hyundai san'ati 6 mingga bermayaptilar. Qo'shsanglar olasizlar. Yaxshi. Men yana nima ko'rdim, bu bozorda nimadir ko'rdim-da sizlar. Qiziqarli o'sha Yaris'ni olar. Ha, Mazda 3 bor edi. Mazda 3. Mazda 3 ko'rib qo'ydim. Aytdim-ku, o'sha mobilografikamiz kelganlarcha bir qator aylanib tomosha qilib ko'rdim. Menimcha buni ham egasi yo'qmi? Mashina ochiq lekin egalari qani? Mazda kimdan edi deyman men. 2008-yil lekin pul mulo yozilmagan. Starex so'raganlar bor, mana sizlar Starex ko'rsatamiz hozir. Assalomu alaykum. Remillar taqib olsib bormi? Remillar taqib, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Salomat, barakalla. Kim sotadi bu mashinani? Aka YouTube ga qo'yaylikmi? Alaykum assalom. Salomatmisiz aka? Kayfiyatlar yaxshi. Anjoni hisobqini. Ha, qo'yadingmi buni aka? Qo'yadim. Yila yurgani pulini aytib beri, yangi insonlar ko'rayotgan bo'lsa aka. 11 ming. 2008. 11 ming yurganda. 111 ming yurgan, yurishtirishlari yaxshi. Bir qo'l mashina 111 ming yurgan. 111 ming halol yurgani, 11 qanchadan o'tib beramiz deb? 12 dan o'tib. 12 dan ozroq kamini qilib beramiz. Do'stlar, 12 mingdan kam bor ekan, buni to'g'risini aytsam chiqargan ekanman. Yana bir qator sizlar uchun o'tdi-da Lexus to o'tkizib yuboribdi bizni. Yi mana. Va alaykum assalom aka, salomatmisiz? Kayfiyatlar yaxshi, sanjoni soqqina. Sizmisiz aka, Siena nimadi bu? Ha, Siena. Siena, Toyota lekin. Bu ham o'sha Starex so'rayotgan ekanlar, sizlarga bitta variant bu ham. Puli necha bo'ladi? 26 dan. 26 mingdan hozir olib beradigan joyi bor, 150 ming pravegda ekan mashina.
bu haqiqiy oila sevarlar mashinasi do'stlar. Ham komfort xush ko'radiganlar, ham oila sevarlar. Orqada sizlarga ikkita alohida kapitanski o'rindiq, uchinchi qator o'rindiqlari ham bor. Orqaga ham lyuklar qo'yilgan, mashina chiroyli narsa ekan. Elektron ya ishlari, elektron paket, undan tashqari cruise control narsalari ham bor buni. Yordam funksiyalari ham bor bir qator. Lekin mashina yoqimli. Ayniqsa uni rangi. O'tangiz, kraskalari qanaqa? Yoqilg rasxodini ko'pchilik so'raydi bizdan. 12 litr rasxodi. 12 litr qog'ozda berganimi yo o'z hisoblaganingizmi? Benzinni rasxodi 12 litr. 12 litr. Bu o'z mindingizmi yo traktoringizmi? O'zlari mingan mashinalari, lekin oldin murdasini bitta olsa, o'ta chiroyli. Hani nimani Toyota Camry dek straytirilganiga o'xshaydi bu. O'ta chiroyli. Aka, telefon raqam shumidi? 90li 975 93 94 73 raqamlariga yoki 90 bitta yetadi. Bo'ldi, tamam. Do'stlar, telefon qilasizmi? Shilay bitsa xursand bo'lamiz. Aka, bermagan narxingiz bo'lsa, sal yaqinlashtiradigan joy bo'lsa aytib bering. Puli borlar sanayman deganlar ko'rishyapti. 25500 ga kelishtiradi. 25500 ga kelishtira beraman deyaptilar. Variant nasiya, barter, marter bo'lsa ko'ramiz. Do'stlar, telefon qilinglar. Endi variant deganda misol uchun 3000 berib, biz misol uchun 2000 yetmay qolsa, boshqa qo'yib bo'lsa, akam yo'lini qilib beradilar. To'g'risi ham dehqondan uni katta variant so'raymiz. Aka, bu ham sizdanmi? U ana, ana. Buni yilini aytsa, aka? 21. 21-yil. Bu rost akam Redline-ni? Rost akam Redline. Qancha yurdi? 22000. 22000 probegdi, do'stlar. Ochig'ini aytaman, bu mashinani obzor qilmaganimga ancha bo'ldi. O'zi odatdan shuna mashinalar obzor qilardi, ya'ni GM mashinalarini obzor qilardi. Ali nima deydi? Anchadan beri ko'rishmagan qadrdonim bilan ko'rishganda o'ylayapman bu GM mashinasini ko'rib. Puli qancha edi aka buni? 20 ming domiz o'tib beramiz. 20 mingdan kami bor. Kraskalari? Kraskasi top toza. Gaspas qo'yilmadi. Benzinda. Benzinda. O'zlar mindilayman aka. Yoqilg'i rasxodi qancha shuni? Ko'pchilik qiziq. 600 atrofi rasxod qiladi. Benzinda minaman deganlar, mana sizlarga trekkerda endi fullda endi Redline deganimizda eng full komplektatsiyasi sizlar uchun. Bozorini bersan aka, charcham yash raqamga telefon qilsa bo'ladi. Ha, 90 li. 975 94 73 mana Redline. Buni sal kelishtiramiz aka. Kelishtiramiz. 19 pastda ketadimi yoki avvalroqdan? Yaqinlashtirib aytyapsiz. Maqsad sotish. Bozorini bersin, charchamang aka, salomat bo'ling. Mana shu Lexus egalaridan ruxsat olib qo'ydim. Lexus aka, qanisiz. Bismillah. Lexus inovarkasilar. Lekin buni o'z salonini ko'rasizlar. Magnetofonda ekan o'rnatishdi, yorib qo'yibdilar. Kimdan edi Lexus aka? Lexus aka, qanisiz bu 350 mida? Lekin 330. 330. Bu Lexus sizlardan emasmidi aka? Sizlardan emasmi? Hozir egalaridan so'rovdimda, buni orqa faralari juda chiroyli ishlangan, buni salonlarini ko'rdinglar. Endi buni salonlarini ko'rib-ko'rib beyorasizlar shekilli do'stlar, nimaki egalari yo'q mana o'sha faralariga ham anaqalari bor, hamma vaykalari bor faralarni. Oldilari Black Edition qilingan ekan, deb tursam ham egalari kelmayapti-da. Bo'ldi, buni ko'rib olgan bo'ldinglar sizlar do'stlar, boshqa anaqa bo'lmadi. Yangilik yaratalmadi. Mana Yaris egalari kelibdi. Aka YouTube'ga video olyapti o'di. Assalomu alaykum. Salomat bo'lsangiz, kayfiyatlar yaxshi, jonni sog'. YouTube'ga video olyapti o'di aka. Obunachilarimga ilindim mashinangiz aka, bir qator ko'rsatinglar shuni mayli. Ha? 7 mi deylar? 213 ming deb probegi. 215. 15 ming, 215 ming probegdi. Yaris. Buni o'sha Spark olaman deganlar bitta o'ylab ko'rsanglar bo'ladi. Yo narsa to'g'risini. Ham Spark minmoqchi bo'lgan yoki de o'sha Inamarkaga qiziqqanlar. 15 balonlar yumshoq qo'yilgan. Salonlarini bitta ko'rasizlar. Mana salonlari. Juda ham o'zgacha narsa. Men o'tirib ko'rdim, lekin o'rindig'i nisbatan baland. Buni tushirsa bo'ladimi, yo'qmi bilmayman. Hozir o'tirib ko'rsatamanmi? Sparkdan tushganimga Cobalt o'rindig'iga o'xshab ketadi, masalan, Cobalt minganlar his qilishinglar uchun o'rindiq nisbatan balandda, sal pastroq bo'lganda rol misol yaqinroq joylashardi. Endi bori shu ekan, lekin salonlari
o'ta chiroyli, mayli. Bu akadan pul olgan ham yo'q, prosta anaqa qilyapti. Avtomat bo'lganlar bo'ladi. Unda o'ta go'zal ularda aka. Mana motorni silasi bitta eshitdingiz. Motor. Bu mikrofonmi? Ha, bu yoqqa beradi. Ha, beryapti. Men motordan ovozini podpisichilarimga bir qator eshittirdim. Reklama qildim. YouTube'ga video qilyapsiz. YouTube kanalimiz Barakot Uz. Bozorda yurmasdan, mana bu yerda vaqtingiz bo'lganda Barakot Uz deb yozsangiz YouTube'da chiqadi. Barakot Uz YouTube'da. YouTube'da da. Telegram'da emas. Yo, Telegram'da emas. Nech pul olib berasizlar mashinani? Ya biz olib bermaymiz, bir qator aylantiramiz, ko'rsatamiz. Mana misol uchun siz hozir bozorga chiqib, narxini aytib yuboraman, telefon raqam qoldiraman. Krasiyasi hamma ma'lumotlari beriladi. Kim uchundir reklama, kim uchundir arzon mashinalar deganga o'xshagan kanalda. Shunaqa, shunaqa aka. Xuddi shunaqa. Aka, buni puli qancha edi? Jon hisob bo'lsam aka, charchang. Akam savdodalar do'stlar. Aka, buni puli qancha edi? 9.5. Kam bor-a? Ozgina. Ozroq kelishtirib beramiz. Realni xaridor bo'lsa. Do'stlar, telefon qilasizlar akamga 97-706-48-88 ga telefon qilishadi. Bozorda necha pulni ko'rdi aka? Maksimalni chiqqan narxi necha pul bo'ldi bozorda? Ehtiyot. Birinchi bozor. Hali narx ko'rmadi. Hali narx ko'rmadi. Bir 8.5 atrofi ichib olamizmi aka? 8.5 atrofi. Uni klient chiqsa gaplashamiz. Obunachilar, realni xaridor bo'lsa telefon qilinglar. Mashinani aytmayapman, mexanika korobka, 4 silindrli. Yoqilg'i rasxodi qanaqa aka? Benzin rasxodi. Manda 7.5-8 edi manda. Aha. Man tez yuraman. A kimdadir 6-6.5 ishi ham mumkin. Pasport bo'yicha ular 6 yozilgan. 6 yozilgan. 5dan 6gacha yozilgan. Ha. Mexanika motor 1.3. 1.3 motor, 4 silindrli. Mana bu 5 litrli. Ha, uni 5 litr. 6 litr. Uni ham ko'rsatdik do'stlar. Toyota haqiqiy insonlar uchun avtomobil ishlab chiqaradi. Ya'ni insonlar uchun ishlab chiqaradigan haqiqiy kompaniya. To'g'ris. Hali nima bo'lsa aka, tizimsiz. Xo'p, buni ko'rsatmoqchi bo'lmadik. Mazda'ning egalari yo'q, Lexus egalarini topolmadik. Endi sizlarga nima ko'rsatsam ekan? Ochig'ini aytsam, har bozor, mana shu bozordan asosan video qilayotganim uchun yangilik hozir ko'rsatganim 3-4 ta yangilik bo'ldi. Ikkitasining egasi yo'q bo'ldi. Obunachilarimiz orasida anaqalar bo'lyapti, ya'ni yangiroq mashinalarni ham ko'rsating deganlar bo'lyapti. Baholi qudrat ko'rsatib o'tyapmiz. Biz o'zi auditoriyamiz asosan arzon mashinaga yig'ilganligi sababidan biz arzonroq mashinalar ko'rsatishga harakat qilyapmiz. O'sha kommentariya yozib oling. Yangiliklarga, yangiroq mashinalar ko'rsating deganlarga javob bu. O'laroq aytib o'tyapman. Netta mana BMW da yomoni bor ekan. Hozir buni ham ko'rsatamiz. Aka, sizlardan mashina? YouTube'ga video olayotgandik. Qo'shib yuboraymi buni ham aka? Ha, yili necha buni? 2003-yilgi BMW. Mana sizlarga BMW'ni X5 2003-yilgi komplektatsiyasi, lekin rang o'ta go'zal. Rangi chiroyli. Buni bilay champagne deyishimga ham hayronman. Buni aka o'zlaring mindilaymi yo tirikchilikdami? O'zlari mingan mashina, mana salonlarini bitta ko'ring, o'rindiqlar elektropaket polnisti, mana o'sha o'rindiqni pastini ko'rsatib berdi. Pamyeti o'ziga joylashtirilgan ekan. 2003-yil, ya'ni salkam 21 yil oldin o'ylab topilgan texnologiya bu. O'rindiqlarimiz matodan ishlangan ekan. Aka, pulini qancha aytyapmiz buni? 16.5 ming deyapmiz. Kami bor? Ha, bor. Motor, hadavoy, chiqimlari yo'qmi? Behijolati. Motor obyom necha oz shunda? 3 litrli. Yoqilg'i rasxodi qanaqa? Xorazmdan kelguncha 9.5 ta yetib keldi. 100iga 9.5 tadan yedi. Xorazmdan keldingiz. Bozorini bersin. Kraska petnometnola? Bitta krilosida bor. Old kriloda? Yo'q, orqa kriloda. Orqa kriloda kraskasi bor ekan. Aka, bizning kanalimizni puli bor, mashina olaman deyotganlar ko'ryapti. Yaqinlashtirib aytaylik, sotaylik aka buni. Telefon qilar hozirlar. 15 tipasida kelishib olamizmi? Yo'q, 15 o'ziga bo'lsa ham. O'ziga bo'lsa ham bir o'ylab ko'raman deyaptilar. Telefon raqam qoldirib qo'yamiz, aka, shumidi? Ha. 93 755 34 34. Bozorini bersang aka, charchamang, salomat bo'ling.
Mana sizlar yana bitta variant 15 ta o'ziga bo'lsa berib olaman deyaptilar. Mana shu Lexus'ni ham bitta ilindim sizlarga. Lekin Lexus to'ta go'zal. Egalari yo'q, shu nima mas'uliyatsizlik bu? Mana orqada difuzorlar. O'ta chiroyli endi. O'ziga yarasha. Bu Hyundai Sonata'ni ko'rsatdimmi-ki? Aka sizlardanmi bu? YouTube'ga video olyapsiz. Xo'sh boryapman aka. Yo chiqqan o'zi chiqargan. Ha, chiqarilganmi? Bozorni bersin. Yana o'sha holat do'stlar kimdir. Hamma har xil tushunadi, xullas. Shunaqa Hyundai Starex mashina olay, Hyundai Starex so'ragan akamiz boradilar. Buni egalari qani endi Hyundai Starex. Ha, yana bitta gap aytib berishim kerak shu joyda do'stlar. Ochig'i bugun namozdan keyin yo'lga chiqib Toshkentga kelganman, shuning uchun hozirroq charchoq alomatlari bo'lishi mumkin. Shu bir bozor to'g'ri tushuntirasizlar, ochig'i. Bu Starex kimdan deb baqirishim kerak endi hozir bormi do'stlar? Starex, Starex, Starex. Starex sizlardan emasmi aka? Starex egasi mana. Starex so'rayotgan aka, ko'rsataman desam egalari yo'q, lekin mashina svej chiroyli mashina ekan. Buni yeri yangiroq ham bo'lishi kerak buni. Endi choy poy ichgan ketgandirlar, aqa-aqa. Endi sizlarga mana shu Nissan'ni ko'rsataman agar ruxsat berishsa egalar. Nissan kimdan ekan akalar? Sizlardanmi? YouTube'ga video olyapti deb qo'shib yuboraman aka. Xizmatimiz bepul, ma'qul bo'lsa qo'shib yuboramiz. Shart emasmi aka? Bozorini bersin, charchamanglar, salomat bo'linglar. Yana o'sha gap do'stlar, hamma har xil tushunadi. U yerda bitta Mazda'ni crossoveri bor ekan. Shuni ko'rsatamiz-da, keyin o'sha Dilshod aka Prado'ni, Prado'larini ko'rsatish uchun ketamiz. Agarda ruxsat berishsa bilan. Aka assalomu alaykum. Salomatmisiz? Kayfiyatlar yaxshimi aka? YouTube'ga video olyapti deb qo'shib yuboraymi buni ham aka? Qarasha. Yili nechchi buni? 2009. 2009. Qancha yurdi? 11. 11 ming so'rayapsiz, probeg. Da, da, probeg 217. 270 ming. Da. Yo, 217. Da. 70 va 70. O'zi shu raqamlarda xato qilaman. To'g'risi, mana bitta salonini ko'ringlar buni. Akam 11 ming so'rayapman, deyaptilar. 11 ming dollar so'rayapsiz-a bunga, aka, to'g'ri tushungan bo'lsam. Kraska, pitno, mitno ular qanaqa? Kraskalar bor. Motor nechchi bunda? 2.3 turbo. 2.3 turbo. Oy, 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 turbo bo'lsa. Yaxshi, bu anaqasini ham bilmasini boshqatdan ham yasab berish kerak ekan. Hozir rasxodlari yo'qmi, motorlari yaxshimi aka, soz holatdan? Rasxod yo'q, rasxod bitta salnik bor. Masva moy azbi. Aha. I этот ступичный подшипник. Ступичный подшипник. Boshqa rasxod yo'q-a? Yoqilg'i rasxod qanaqa? Benzin qancha rasxod qiladi o'rtacha? 13 litr. Tushunarli. 11 mingdan o'tib berasiz, kami bor. Telefon raqam 93 у меня. А? 93 ли? 217. 217. 22. 22. 72. 72. Shu raqamga telefon qilishadi. Rosa zo'r bo'ldi suhbatimiz do'stlar, menimcha. Xo'p, shunaqa endi ochig'ini aytsam, batta Mercedes ko'rsatmadim, hozir o'zim bilib turibman. Menki ko'proq ko'rsatgan Mercedes'larim ekan. Hozir necha minut bo'ldi hozir? 20. 27 minut bo'pti. Men o'zi planim bo'yicha 40 minut video qilmoqchi edim, ko'ryapsizlar, metlar bo'sh. Nimaga bilmayman, mashina bozoriga uncha mashina chiqmadi. Mana Starex egasini topinglar, shuni ko'rsatinglar. Endi ikkita inson rozi bo'lmagan bo'ldi, qolganlari chiqarganlarimiz. Mana shu ikki nuqta ham ko'rsatib yuboraman sizlar uchun. GMC'lar. Ikki nuqtalardan emasmi aka? Kino ishdan egasi ketib qolibdi, bir aylanib kelganimcha. Buni ham egasi yo'q. Nima bo'lyapti bugun, qandaydir obunachilar ketmonimiz tushmayapti. Arifari o'ldirib qo'ymoqdingmikin? Bugungi bozorga shu ekan bu tomondan do'stlar. Endi o'sha aytganimizdek, o'sha Dilshod Prado chakani Prado'lardan ko'rsatamiz yoki bu videoga qo'shimcha qilib yili yangilardan ham bir qator ko'rsatib beramiz sizlarga.
Do'stlar, videodan uzoqlashmaysizlar, davom etamiz. Obunachilar, videomiz davom etadi. Nu, mana akani prodolarni oldiga keldik. Akamiz safarda ekanlar. Umra safaridan kelmabdi, ha, sen cho'zdirib qoldilarmi, mazza qilib. Shuning uchun boshqa inson, yo, biz saqlab bera olmaymiz, videoyingizga tushib bera olmaymiz, shuna deshdi. Shuning uchun ya'ni haftaga qoldiramiz. Agarda bulardan so'rab ko'raman, rozi bo'lsa, ruxsat berishsa, syomka qilamiz. Aka, sizdan mi boshlanglar? Sizlar ham emasmi? Kimdan? Hozir egalarni topamiz. Endi buni ko'pgina boshlanglar, egalari ham har qatta bo'ladi. Kimdan ekan boshlanglar? Aka, sizlar hammi? Assalomu alaykum. Salomatsiz, nechasiz? Kayfiyatingiz yaxshi? Charchamang. YouTube'ga video olyapti o'di. Prado so'raganlar, Lexus so'raganlar bor edi. Kim bilan gaplashdi? Davron. Mana yordam bering, shunga iltimos do'stim sizdan. Ya'ni video qo'ysam. Aka, assalomu alaykum. Salomatsiz, nechasiz? Kayfiyatingiz yaxshi? Charchamang. Prado so'ragan pullar obunachilarim bor. Yashilarga sotaylik buni. Bo'laveradimi? Mayli. Mana obunachilar endi yana haftaga chiqadi. Dilshod, to'g'ri so'z Dilshod akadan so'rashdi, Toyota Prado so'rashdi. Qani ishlari bitsa xursand bo'lamiz biz ham. Yili yurgani markasi 2009 Land Cruiser 4 litrli motor 2009. Xo'p, puli qancha? 70 ming oldik. 70 ming deyapsiz. Bitta salonlarini ko'rsatdi senni. Kraska pitno mitno ular qanaqa aka? Biz mashina narsalar so'rashdi bilamiz, xolasmi mashinani? Mana. Radnoy holatda. Ha, o'zgartirishlar ham qilinmadi, tashqi ko'rinishi ham. O'z zini holatida zavod, do'stlar. Mhm. Diski taqib qo'yildi, xolos. 70 ming kam bor-a? Bu narsalarni misol uchun aytaylik, bir 30 ming, 40 ming puli bor odamlarga bir variantlasi ham qilamizmi yo naqd pul bilan sotamizmi? Cheriz bank chiqarib beramiz. Agar cheriz bankga ma'qul deganlar bo'lsa, uni ustiga chiqarsak bo'lar ekan. Endi keyingi modellarimizni ham bir qator ko'rsatib tanishtirib o'tsak. Bu 150 talik, 4 litrli bu. Mhm, katta motor. Kraska radnoy. 47 ming probeg. O, yurgani oz ekanda uni 47 ming probegda. Puli qancha aka buni? 68 ming, 2 ming farqi bor ekan. Endi 2 ming razinsiyasi bor ekan. Obunachilar, sizlar qaysi birini olgan bo'ladilar? Menga maloshnik eshitib ketdi, lekin u chiroyliroq ekan. Nisbatan shu salonni ochib bitta ko'rsatib beraylik buni. Salonlari. Mana sizlar xohlagan Prado, do'stlar. Endi bu haqiqiy premium mashina. Ko'pchilikda savol bor, nimaga shu hofizlar, ya'ni misol uchun o'zimizdek qo'shiqchilar, boshqalar Prado minadi desa, bu shaharda viloyatdan viloyatga yurgani o'ta yumshoq, haqiqiy variant mashinasi, charchatmaydigan narsa. 68 ming. Boshda telefon raqami bitta aytib ketaylik aka. Mashina 97 litr deb 97 lik 37 47 80 99 lik 198 86 89. 97 lik 450 22 27. Mana ko'rsatayotgan hamma avtomobillarimizga amal qiladigan telefon raqamni qoldirib qo'ydim. Keyingisi Lexus ekan bizda. Bu ham o'zingizlardanmi? 50 ming dilar 2014 yil. 14-chi yil 50 ming deyapti. Buni resayning qisi originali bu. U original, evet. Qisa bo'ladi. Qisa bo'ladi. Masalan, nechigacha qisa bo'ladi shuni? Fara almashadi. Hozir 8 avlisotkani o'zi almashganmiz. Ha, o'zi. Fara shundan qolgan o'ziniki. Fara o'ziniki qolgan. Tushunarli. Buni motor necha yil? 46 motor. 46 mi? Aslida petno bor? Petno bor. Petnosi bor. Buni saloni juda boshqacha, bilaman, Lexus haqiqiy. Nimani, Toyota'ni nimasi? Probegi 100 ming. Probegi 100 ming. Motor patorlari hamma yo'q, yaxshidir. Pneuma podveskalar hamma narsasi joyida. O'sha hali qanday desam bo'ladi, bir elektromobil olib minayotganlar 50-55 minglik uniga bir variant ko'ringlar, bu ham misol uchun aytib o'tganingizdek yumshoq, yaxshi narsa. Bu yili nechisi ekan? 2013 bu restayling. 13-chi yilda restayling qilingan ekan. Xo'p, buni ham bitta salonlarini ko'raylikchi. Mana saloni. Ha, do'stlar, bu mashinada mana mashinamga o'xshashda narsa bor ekan. Nakitkadan tashlab oldim mana. Mana mashinamga o'xshar ekan, deymi? Xo'p, buni puli qancha edi? 36. 36 ming. Prado'da Prado chiqdi. Alloh bordan. Aha. Bu hozir aytilayotgan narxlar bormi? Misol uchun GM-larda bilamiz, 500 ming zazora aytilmaydi. Odatda bularda qancha zazora aka, bir 2
kichmi o'tiladi. Kichmi o'tib beriladi, xudo xolasa kichmi qiber o'tib berilinadi. 14-yil. Mana bu original. Rost ekanmi o'zini holati bu? Puli qancha buni? Tak puli 40 ming. 40 ming proveyda. Necha litr motori? 207. 207 bu ekanomroq ekanda. Osmonli 4-dan bal yuqori aytdi-ku, ular necha litr rasod qiladi yoqilg'ini? 18-da 20 litr. 18-da 20 litr. Hali elektromobilchilar tavsiya qilayotganda yoqilg'i rasodini indamayapman do'stlar, to'g'risi. 12-12-da 13-da. Bu endi 15-dagicha. Shahar ichida 15-dagicha rasod qiladi. Kraska bitni ular qanaqa? Kraska radmi? Ha, ichida shiramchasi bor ekan-a, kraska tekizib. 90 ming proveyd. Bular o'zi ko'p yuborishmaydi shekilli buni odatda. Kam minadi. Lexus necha? Lexus 4570. 570. 2008 yil restalling qilingan. Puli qancha buni? Puli 55. 55 ming. 180 ming proveyd. Ha, 180 ming proveyd. Kraska bitni ular qanaqa? Kraska polni asjit qilingan, endi bu restalling degan. Ha. Polni asjit qilingan, restalling, ya'ni o'sha Lacetti Gentra qilish degandek. To'liq 570 naqa qilingan ekanda restan. Hozir endi yangichasi nechinchi yilgi ko'rinish hozir bu? Shu 21 shunaqa 21dan to'xtadi o'zi bilan. Ha, 21-chi yil oxirgi ko'rinish, demi bu? Oxirgi ko'rinish. Pulni qancha aytdingmi? 17 dan chiqqan, o'shani yaxshi. Pulini 55 deganmiz. 55 kam bor. Kelishtira berilinadi. Yana bitta narsa, misolchani buni zapchas, hali kunlik zapchas, zapchaslari boshqalar. Shu zapchasni keltiring, moyiga, suvga qarab yursiz bo'l. Novoz ketgan taqdir farqasiga zakas. Zakas bemalol keladi, va zapchas tamomlanadi. Tushunali. Santa Fe ham o'zingizlardanmi? Santa Fe, do'stlar, o'sha prodochilar Santa Fe ham sizlarga bitta variant. 2022 yil. 22 qancha yurdi bu? Yurgani 30 ming bo'ldi, hali 29800. Shu katta motor, puli. Yetim estali. Pulini 49 ming dollar. 49 ming kam bor-a? Kam bor. 49 ming kam bor. Endi bu Hyundai da katta daromadlar bu, agar qiziqqanlar bo'lsa, bu yerda bu Toyota'mız. RAV4. Mana. Bu endi umuman boshqacha ko'rinish, lekin rangi ro'yi ham o'ta go'zal ekan-a buni. Yilini aytsa yurgani qanaqa? 2022-23 qilingan, restalling bo'lgan. 23 qilingan. Far almashgan, ichida tablo, rul, orqa xrustal fari. 2.5 motor atmosferni. Puli qancha buni? 40 ming. 2.5 atmosferni motorda. Jussaga yaxshi harakatlanadimi ekan? Ha? RAV4 buni ham o'zining ishqibozlari bor. Mana bizda ko'pchilik ya'ni Lacetti deydi, Gentra qiladi, boshqa bu deydi. Mana misol uchun u narsa o'zi o Jigulidan beri bor, misol uchun 07-06 ga 07 o'rindiq qo'yib, u degani misol uchun inamarkalarda ham o'sha restayling qilish, boshqa qilish degan narsalar. Fari qo'yilgan. Rul qo'yilgan, rul monitor kattaroq qo'yilgan. Shunaqa qilib o'zgarish qilingan. Kraskalar toza. Kraskami? Puli qancha? 40 ming dollar. 40 ming kami bor. Kami. Manimcha aka, sizga eng katta rahmat aytaman. Alloh tanjoningiz sog' qilsin. Salomat bo'ling. Obunachilar, xudo xolasa akamizga kelaverasizlar, mana joylari. Inamarka Prado'ga kirganinglarda birinchi qatordagi joy, telefon raqamlari ham o'sha sizlarga aytib qoldirdik. Hammamiz yana nasib qilsin, ochig'i dil ketdi. Hech ham obzor qilmadim ochig'i. Kommentariyada ko'pchilik so'radi, ya'ni Prado'larni obzor qiling degani uchun bir obzor qildim. Ko'rishtiramiz aka, yangiliklar bo'lsa, duo qilib turasiz, charchamang, salomat bo'ling. Obunachilar, bozoringizni bersin. Endi men sizlarga yangiroq inamarkalarni so'raganlar uchun yangiroq inamarkalar ko'rsatib o'taman. Bu Elantra'ni o'tgan hafta ko'rsatgan edim. Shuning uchun bunga to'xtamaymiz. Endi nimani ko'rsatsak bo'ladi bu tomondan? Tesla'ni ham ko'rdinglar, adashmasam. Tesla'ni ko'rgansizlar. Bu Hyundai'ni ham ko'rsatgan edim. Bitta Land Cruiser, bitta nimada ham bor ekan. Aralash qatorda, ya'ni. Buni ham ko'rsatamiz. O'chirib qo'ysa bo'ladi. Orqasini aldim. Aka, sizlardanmi bu? Ha, men yetib kelgan bo'lardim. Sotib yuboramiz. Yil necha buni? Yozib qo'ydim. Ha, yozib qo'ydim. 10-chi. 2010 30 ming so'rashayotgan ekan. 30500 so'rashayapti ekan. 222 ming proveyd ekan. Mashina kraskasi toza. Mana sizlar yana bitta variant, telefon raqamni qoldirib qo'yamiz. 97-lik 404-22-20 raqamlarga telefon qilasizlar. Shu bolanikimi? Bola sizningkimi mashina?
Valaykum assalom. O'zgarish nima o'zgarish qilingan mashinaga? Yuzlari yangicha qilingan, restayling qilingan. Mana o'zbek zabon, barakalla o'g'lim, barakalla. Yuzlari, ya'ni mordasi, ko'rinishi emas, yuzlari. Qol qoldim lekin, layk bosib qo'llab-quvvatlab qo'yasizlar bolam. Telefon raqam qoldirdim. Kami bor kelishtirib beramiz narxini. Bo'lishi 30 ming taqalgan. Ha, taqalgani 30 ming ekan, 30 500 narx aytilyapti. Taqalgani 30 ming. Do'stlar, duo qilib paslashib bolani o'zbekcha gapirgani ham o'zim qol qoldim ochib boshqacha anaqa berdi. Bu Mazda kimdan ekan sizlardanmi aka? Salomatsiz aka, kayfiyat yaxshimi? Chachaslaymi aka? Omonmisizlar? YouTube'ga aka qo'yib yuboraylik buni. 2008 ekan bu. Mazda 3. O'zi Mazdadan ishdan Mazda ranglari ko'p ha buni. Ajoyib chiroyli ranglar. Xo'p, 148 ming probek. Kraskalari qanaqa? Kraskasi mana shu orqa krilosini yarimida pitno bo'lib tushgan. Oldi krilosidan xuddi shunaqa yarimida pitno bo'lib tushgan. Pitnosi udar bo'lmagan. Udar bo'lmagan. Mana salonlarim bitta ko'rsataylik buni. Ular bejivi nakitkalar, o'zi bejivi salonga mos holatda qilingan ekan. Luklari va mashinamiz o'tta chiroyli holatda. Aka narxini kelishtirib qancha aytdi? 8.5 kelishtirib o'tib beramiz. Bir 5 ming atrofida puli bor bo'lsa, hoziroq muddatga nasibasi ham qilamizmi? Beriladi do'stlar, telefon qilasizlar, kelishib olsanglar xursand bo'lamiz. Hadavoy motor juda zo'r. Zo'r aka. Yoqilg'i rasot qanaqa bular aka? 8 ta lida. 8 ta atrofida. Ham chaqqan, ham rasot ekan. Ekan u. Haqiqatan. Aka bozorini bersin, charchamay, telefon raqam qoldirmadim o'tgan hafta ham, hali nimalikini qoldirmadim. 93li 388 85 30 ga telefon qilsanglar, xudo xolasa ishinglar bitadi do'stlar. Xo'p. Buni ko'rsatib yubordim. Qo'ydim aka, assalomu alaykum. Salomatmisizlar aka? Charchamaygina. Kayfiyatlar yaxshimi? Omonmisizlar aka? Anaqa g'ildiraysiz. Chislosa g'ildiraysiz aka, yuqorib berdi. Chislosa shukun chiqadi aka. Bugun yakshanmi? Endi cha bir charchab qo'ygandek bo'lsam, ertasiga chiqaman. 30 ga qo'yib qo'ying yana. Xo'p bo'ladi. Duo qilasizlar aka. Xo'p, tanjoningizga sog' bo'lsin. Yillar yurgani qanaqa edi buni aka? 49 ming probegda. Yili nechchi? 21 aka. 21-chi yilda ishlab chiqarilgan do'stlar, bu Santa Fe. Nechchi obyom motori? 2.5li, bu hali nimasi? Ekonomi desak ham bo'ladi. 11 ta. Aha, yokida o'sha fulldan bitta oldingiz ham aytib bo'ladi. Katta yo'lda 7 ta yotdi. 7 tagacha rasxod qiladi bu. Katta yo'lda trassalarda 7 tagacha. Ha, bichinda 11 ta. Karasti antennologiyasida endi aka bu. Yaxshi. Puli qancha aka kelishganini aytaylik. Kelishgan 30 ming. 30 ming berib olamiz. 30 ming. Aytaylik bir 20 ming, 22 ming puli bo'lsa, qolganini bir nasibasi ham qilamiz. O'ynab olamiz uni shunday. Bu narsalar, shunday narsalarni ham ko'pchilik kommentariyada so'radi. Shuning uchun ham akamizdan ma'lumotni olyapman. Telefonni ham qoldiramiz aka. 97 97li 155 17 76. Bozorini bersin aka. Duolaringizni eslab turing, charchamang. Salomat bo'ling. Mazda 3 ta qorasi bor ekan. Sizlardanmi aka bu? Xo'sh, qora. Video qo'yib yuboraman aka buni. Kelin etchi. Ishqonmanlar. 7-chi yilgi mashina azizlar sizlar uchun. Xo'p, xo'p, yaxshi. Saloniga kallamni tiqib olib ko'rsatyapman. Shuni bad sistemani nima qilsa bo'lar ekan bu yerda? Xonimlar, salomatsiz, nechasiz? Probey qancha bo'ldi buni? 138. 138 ming. Bu hali Dubayga chiqqanidan men shunda. 138 ming probeyda Dubayga chiqqan kraska pitnolari qanaqa? Pitno nariga kalinkada pitnosi bor. Kalinkasida pitnosi bor. Puli qancha? 11 ming dollar. 11 ming kam bo'l, kelishtirib berilinadi aka. Nasibasi ham qilamizmi yo naqd bilan? Naqd. Nech pulni ko'rdi bozorda sir bo'lmasa? Endi hamma qiyosda aka. Aka, tanjoningiz sog' bo'lsin, boringizga shukr. 10 ming. 1200 ekan, 800 dollar hozir mana sizlarga o'tib berdilar. Endi to'g'risi qora rang o'z O'zbekistonda qimmatlashib boryapti. Telefon raqamni qoldirib qo'yamiz aka. Bor, deyman. Telefon raqam nechchi? 98 98. Aha. 57 45. 314 57 45 ha bozorini bersan aka charchamang salomat bo'ling obunachilar davom etamiz sizlar bilan elantirani mana u rangi ko'rsam to'g'risi yonidan ketolmay qolaman o'tgan hafta video qilganmiz buni prosta yoqatdi men shunday bir nima qilib aytdi edim bu anaqani ham qilavdik Volkswagenni obzor qilgan edik i bu Nissan elektromobili bor ekan mana shuni bitta ko'ringlar Nissan elektromobil
Kimdan ekan? Kelar bu sizlardanmi? YouTube'ga video olyapti dedi. Qo'shib yuboraymi aka? Olasiz ko'rganingiz. Hop. Bepul aka. 19-yil 120 000 yurdi. Qancha yuradi bir zaryadida endi bu? Aka 338 degan. Yozgani? 338 yozgan. Variant ham qilib beramiz. Nech pul bor yo'q variant qilib beramiz. O'rtacha. Kelishilamiz aka. Kelishsa bo'ladi. O'zlaring mindinglarmi aka yo tekshiradimi sizlar? Bir qo'l. Ha, o'zlaring mingan mashina. Kraska pitnolari qanaqa? Kraskalar faqat bamper sepilgan. Bamper sepilgan. Qo'ygan joyi chu. Nimalarda, metallarida yo'q-a? Bu mashina salonini bitta ko'rsataylik. Keling. Bismillah, men bunga o'tirib ko'rsataman podpiskida. Nima aka, akam kanda sanellar yoqib qo'yibdilar, o'zim uchun ham qiziq ochig'i. Nissan elektromobili. Hop, yaxshi, rejimlari bor, eko rejim bo'ladi. Tez monitorni moslab yondirishga qo'yishibdi. Klimat kontrollari bor. 180 km/soat tezligicha ko'rsatadigan anaqasi bor ekan, o'rindiqlarimiz mexanik. Ochig'i elektromobilda mexanika bo'lgani ham yaxshi. Men kimni o'ynab. Ki men buni anaqa hech bek deb men sedan yana bu nomi nima ekan buni? Selfie. Selfie. Bagajni de ko'rsataylik. Bagaji Kobiltikidan sal yottara bo'lsa kerak. O'zimizni xalqimizga mos. Haqiqatan lekin qoyil. U balandligidan ham ma'lum edi. Pulini 20 000 qancha aytdik? 20 500 aytyapmiz. Bozor nisbi qildi aka, sir bo'lmasa. Nima aka, hali men narxiga yaqinlashtirib berishga harakat qilaman. Endi keldik aka. Endi keldik, hali bir qo'l tushagani bo'lmadi, qo'l bering aka. 19 atrofida puli bor, telefon qilsammi, kelishib olamizmi aka? 19500 bo'lsa aka, gap yo'q. 19500 ga akam beradilar do'stlar. Bo'ldi, 1000 dollar akam skidka qilib beradilar. Telefon raqamini qoldirib beramiz. 99 885 7375 885 7375 ha. Bozorini bersan aka, charchamang, salomat bo'ling. Do'stlar, bitta qiziq ko'rasizlar. Masalan, ko'pchilikda hozir Xitoy elektromobillariga ishonchsizlik boshqa bo'lyapti. Bitta variant sizlar uchun. Xo'p, biz esa davom etamiz. Kia Seltos bor ekan bu yerda. Kia Carnival. Bu jeturni ko'rsatdim, Carnival. Carnival kimdan edi aka, sizlardan emasmi? YouTube'ga video olyapti dedik, qo'yib yuboraymi aka? 22-yil 12 mingmi? Rostdan? Nima qilay endi, qo'ymayman endi hozir. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kayfiyatlar yaxshimi aka? Tanzoni sog'qinami aka? Bo'ldi. Bizni sazamiz uchun akam rozi bo'ldilar. Mana shu mashinani parvardigor, mana shu obunachilarim orasida bittasiga shunday davlat bergin. Olib minvorsin mashinani. Men minmasam mana shu obunachilar ham minvorsin. Bu hali addoshiydi u. Xo'p, salonlarda ko'ringlar do'stlar bu mashinani. Xo'p, probegi ham 12000, 22-yil. Amerikanka degan anaqasi. Oxirgi paytlar Kia Carnival qaysidir modellarini anaqa qilmadi. Amerika qaytardi boshqa degan har xil gap so'zlar yuribdi. Mana o'rindiqlar Kapitanski yonida podlogodniklari ham bo'ladi. Endi buni pulini eshitdinglar sizlar. Puli qancha edi aka buni? 34000. 34000 kam bu. Azgina beraman. Kraska pitnolari qanaqa? Yo'q, aka. Top toza narsa. Obunachilar telefon qilasizlar, nomerda aytib beramiz aka. 99-718-88-88-08 ga telefon qilib olinglar mana shu mashinani minvoringlar. Aka, bozorini bersin, charchamang, salomat bo'ling. Xo'p. Yemetta o'ta go'zal mashinani, go'zal rangli bor ekan do'stlar. Kia Stinger. Bu bashi kasal qiladi bu. Ochig'ini aytsam, hali tilim aylanmay qoldi. Sizlar akam ruhi rozi bo'lsinlar buni syomka qilish uchun. Aka, assalomu alaykum. Salomatmisiz aka? Kayfiyatlar yaxshimi? YouTube'ga video olyapti dedi aka, qo'shib yuboraylikmi buni ham? Xizmatimiz bepul aka. O'zi og'riman tushuntirib. Bo'ldi. Yillar yurgani pulini aytib berasiz faqat. Ha? Yillar yurgani. O'zingizni 50 ming, 8 ming yurgan, 23. Bo'ldi. 23-yilgi mashina. Motori necha bo'lardi buni? 3 twin turbo. Twin turbo, 2 turbosi bo'lardi, lekin ochig'i o'zim uchun bitta ko'rsatdim sizlarga mashina 50 ming ekan, ozroq kami bor. Endi bozorda turibdi, kami bo'lar. Men Kia'dan video qilganimda avtosalonda ko'rdim, lekin u qora edi. Bu rangni qaranglar, agar bilsanglar, masalan, Inamarkada boshqada bunaqa ranglar ancha qimmatroq turadi.
yestinger, sizlar bahonalarda bitta o'tirib ham ko'raman akam menga o'zimga tashlab ketdilar mashina. Bismillah. Mashina lekin atmosfera o'ta go'zal, mana rullar kichkina past tekis qilingan. Bunda nima funksiyalar bor? Climate control ikkitalik. Mana misol uchun bu tezlikni mashinasi bo'lganligi uchun monitor unchalik katta emas. Mana tezlikka uchun yaratilganligini hisobiga bunda monitor klip ko'rish bas. Bunda mazza qilib drift qilish, aylanish, ikkita turbinali mashina. 50 ming kam bor ekan sizlar. Xo'p, telefon raqam 99495403 ekan. Anaqalari ham bor, head-up displeylari ham bor. Mana shu mashina yoqqan bo'lsa, niyat qilganlar bo'lsa, bitta like bosib bas. Mana shu turishida bitta nima ham qilib bering, rasmga olib bering sal pastroqni. Ushbu rasmga olishni bosavering. Videoda uzmasdan rasmga tushaman. Ablashgada shu rasm bo'lishi mumkin do'stlar. Bo'ldi, tamom. Xo'p, endi davom etamiz sizlar bilan. Menda B70 o'tgan hafta ham chiqdi. 5000 B70 bu mashina ham o'zim yoqadi. Shuning uchun ham sizlarga ko'rsatmoqchiman. B70 kimdan ekan? Sizdanmi bola? Pravey qancha? 46000 pravey. 46000. YouTube ga video olyapti, qo'shib yuboraymi buni aka? Xizmatimiz bepul, ma'qul bo'lsa qo'yib yuboramiz. Ha? 22 yil motori nechiligi shunda? 1.5 turboligi. Ya'ni bu biz bilgan 5000 olib kirgan model emas. Puli qancha? 27 ming so'raymiz. 27 ming? Kam bor. O'zi 39 millik full pozitsiyasi deb. Ha, bu 39 millikligi. 39 millikligi men adashmayotgan bo'lsam 2lik bo'lardi motori. 2lik bo'lardi. Endi mojbit 1.5 ni full komplektatsiya bo'lishi ham mumkin. Bu narsalarda Xitoy modellarida tortishmancha yaxshi biz. Pulini 27 ming ozroq yo'lini qilib beramiz. Kraska pitnolari qanaqa? Kraskasi yo'q. Kraskasi yo'q. Top-toza narsa mana bu. Liftback kuzibda azizlar. Liftback kuzib. Juda katta ustunligi bor. Bizda ikkita akamiz kommentariya yozgan ekanlar, mazza qildim bor bu. Sergeli mashina bozorida universal kuzifli mashina ham bormi deb yozib qo'yibdilar. Aka universal emas, mana sizga liftback. Universal ishini to'liq qilaveradi. Mana katta gabaritda yuklaydigan bo'lsa yoki demdek o'rindiqlar yotkizib ashib to'shay solib yotib olaman deganlar bo'lsa ham anaqa yotib olasiz. Elektronni ham bu? Mexanikami? Ha. B70. Lekin ona buni bekor yopmadim. Ko'rinishi o'ta chiroyli. Ruchkalar. Chiroyli. Xo'p, 27 ming deyaptilar. Kam bor, kelishtirib berilinadi. Telefon raqam qoldiramiz sizlarga. 98128 66-67 raqamlariga telefon qilsanglar do'stlar, ushbu avtomobil sizlarga bo'ladi. Kia Cabe sizlardanmi aka bu? Yo'q. Sizlardan emasmi? YouTube ga video olyapti dedi, qo'yib yuboraymi buni? Kerak emas, kerak emas. Shart emasmi aka? Bozorini bersin, charchamanglar aka. Xo'p, do'stlar, o'zi Cabe bitta ko'rdim, mashina chiqaraman dedim, rozi bo'lishmadi lekin. Endi shu joyda videoga yakun yasaymiz. Havo ham yaxshi isidi. Sizlar uchun ancha-ancha avtomobil ko'rsatgan bo'ldim. Kommentariyda hozir men sizlarga ko'rsata olmagan avtomobillar bo'lsa, yozib qoldiringlar, inshaalloh manfaatli, foydali bo'ladi. Hammalarga rahmat, qo'llab-quvvatlab turgan akalar. Yuraqda sizlar hammalar. Sanata ko'rsata olmadim bu bozorda, Santa Fe'lar chiqdi. Xullas, endi hammasini o'zingizlar ko'rib bo'ldilaring. Prado'lar qisqa bo'lganligi uchun buni hammasini bitta qo'shib yubordim. Yoqqan bo'lsa, like bilan qo'llab-quvvatlab bersizlar. Hammalarga rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha do'stlar.